Qishloq xo'jaligiga oid mavzuni davom ettiramiz. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi boshlig'i viloyatlarda bo'lib, eksportbop qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish va tayyorlash bilan shug'ullanuvchi qator tadbirkorlik subyektlari vakillari bilan muloqot olib bormoqda. Ana shunday uchrashuvlardan biri Toshkent viloyati Zangiota tumanida tashkil etildi. Unda ta'kidlanishicha, hududlarda yetishtirilayotgan meva-sabzavot mahsulotlarini agrologistika komplekslari orqali aholi, fermer, dehqon xo'jaliklari va aholi tarmoqlaridan qabul qilib olish, professional saralash, kalibrlash, qadoqlash va markirovkalash maqsadga muvofiqdir. Sababi bugun eng ko'p mahsulot eksport qiluvchi Amerika Qo'shma Shtatlari, Avstraliya, Yangi Zelandiya, Xitoy, Janubiy Koreya va Chili singari davlatlari tajribasi o'rganilganda, eksport tizimini shakllantirishda asosiy e'tiborni mahsulotlarni kalibrlash, professional saralash va qadoqlashga qaratayotgani aniqlangan. Sodaroq qilib aytganda, xorijiy mahsulotlarning qadoqlari chiroyli, ammo sifati yuqori emas. Bizda esa aksincha, mahsulotlarning ta'mi a'lo, ammo qadoqlashga e'tibor berilmaydi. Bu esa eksportga ta'sir qilmoqda. O'tkazilgan muloqotda ham inspeksiya mutasaddilari tomonidan yetishtirilayotgan mahsulotlarni saralash, qo'shimcha sifatda quritish, sok, jem, pyure, sublimatsiya uchun muzlatkichlardan tashkil etish dolzarb masala ekanligi tadbirkorlar orasida keng targ'ib etildi.